Akalar, offroad qilmoqchimisizlar, lekin nimadan boshlashni bilmayapsizlar. Offroad garaj sahifasini kuzatib boringlar, hamma ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Hamdalaman, Farg'ona yo'lida joylashgan avtosalon Line Motors yonida. Bizda Nivadan tortib, Crossovergacha, MT, AT, HT ballonlarimiz. Bizda barcha offroad mashinalari uchun temir bamperlar mavjud. Hamda palasalarimiz ham bor. Har xil turdagi offroad mashinalari uchun diskalar bor. Ko'rib turganingizdek, 10 dyuymdan boshlab 55 dyuymgacha Aurora lyustralarimiz bor. Akalar, kanistra, yakor, лебедка и offroad uchun hamma zapchastlar offroad garaj huzurida bor. Agarda sizda offroad mashinasi bo'lsa, bizni kuzatishda davom eting.